Assalomu alaykum, azizlarim! Sizlar bilan yangi rubrika boshlayapmiz. Faberlikda ishlaydigan real insonlar, hali direktor звания sida bo'lmagan, xuddi sizdaqa oddiy oilani oddiy ayollari qanday unvonlar bo'yicha Faberlikda ko'tarilib, qanday natijaga erishayotganini bu rubrikamizda bilasiz. Bu yerda ular qanday a'zo bo'lgan, qanday qiyinchiliklardan o'tgan va hozirda qanday Faberlikda ishlashini guruhi bilan bilib olasiz. Bugun bizda mehmonda Hayitbayeva Sharifa, 19 foizli старший вице-директор компании Faberlic. O'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, men Hayitbayeva Sharifa Abdullayevna, Toshkent viloyati, Angrent shahrida Faberlic kompaniyasida 6 yildan beri o'z ish faoliyatimni olib boraman. Hozirda 19 foizli старший вице-директор man. Liderlarim 9%, 6, 3 foizdagi qizlarim ko'p. Faberlikda o'zi qanday ish boshladingiz? Faberlikda uyda o'tirib, oldin qizligimda savdo sohasida ishlaganim uchun turmushga chiqqandan keyin faqat uyda o'tirish, pulsiz o'tirish menga yoqmadi. Bir yil ichida uyda o'tirib, keyin narsa olib sotdim, kimdandir olib sotib, ustiga qo'yib. Keyin o'shani orasida Faberlik tovarlari bor edi. O'shani olib sotayotganimda opacham aytib qoldi: "O'zing a'zo bo'lib sotsang, yaxshiroq, ko'proq foyda olasan", deb. Keyin keldim ofisga, a'zo bo'ldim, foydasi judayam yoqdi. Faqat sotuv bilan shug'ullandim kamida 4 yil. Hozir bizni ko'rayotganlar ham, savdoda bo'lganlar, men ham ancha yildan beri savdodaman, komanda qilmayapman deb o'ylaydi. Sizni ilhomlantirgan opachalaringizga, конечно, rahmat deymiz, bizga shunaqa liderni jo'natgan. Siz ish boshlaganingizda qanday muammolarga duch keldingiz? Eng katta muammoim, birinchi o'rinda, turmush o'rtog'im menga bo'lgan ishonchsizligi. Asrab avaylagani desak bo'ladi. Ну, chunki ishonchsizlik deb aytamiz, lekin ular ayollarni asragani uchun, ertaga ko'chada xafa bo'lib kelmasligi uchun. To'g'ri. Oy, ruxsat bermaydi. Bu ishni qilishimga judayam категорически qarshi bo'lgan. Nima qilasan, nima keragi bor senga, shu narsalar kerakmi, bozorda buncha, senda buncha narx, kim oladi, undan bu yaxshi. Judayam katta qarshilik qilgan, lug'atidagi eng chiroyli so'zlar bilan. Keyin o'shanda men "Voy, xo'jayin ruxsat bermayapti" deb boshqa qizlarga o'xshab yig'ishtirib qo'ymasdan, iltimos qildim: "Menga yordam bermayapsiz, iltimos, xalaqit ham bermang, bir marta o'zimni shu sohada sinab ko'ray. Agar o'xshab ketsa, zo'r, o'xshamasa agar, sizga hech qanaqa problema создавать qilmayman", dedim. И "Mayli, qilib ko'r, agar o'xshamasa, menga aytmaysan", dedi. Lekin zo'r hozir. Hozir qo'llab quvvatlaydi ularni. Sizni ish boshlaganingizda kimlar qo'llab quvvatladi va kimlardan negativ eshitdingiz? Birinchi eshitganim negativim shu xo'jayinim qarshi bo'ldilar. Qo'llab quvvatlaganlar ota onam, jigarlarim va sizlar, ustozlarim. Да, 19 foizga yetib kelishda qandaydir strategiyalardan foydalanganmisiz, qandaydir usullarni olib turib, ulardan foydalandingizmi? Bu звания ga yetib kelish uchun har bitta etapdan o'tish kerak. Masalan, qizlar menga telefon qilib, "Mana bu klientim mana bu narsamni qaytarib berdi", desa, bu ham bitta anaqa, nima deydi, to'siq, bundan ham o'tish kerak. "O'tib ketibsiz, yaxshi, sizniki уже o'tib ketibdi, hali yana oldinda bor, ulardan ham o'tish kerak", deyman. Men komanda bilan ishlash uchun ko'proq onlayn foydalandim. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, biz hozir sivilizatsiya davrida yashayapmiz, onlayn ishlashda imkoniyatlari ko'p. Har bitta qiz bilan bir kunda kamida 15-20 minut qizlar bilan onlayn video chatda ekranimizni ulab gaplashamiz, o'rgatamiz, savollarga javob beramiz. Siz guruhingizda 20 kishi bo'lsa, 20 kishiga har bittasiga 15 minutdan vaqt ajratishga qayerdan vaqtingiz bor? Bitta video chat ochganda gruppada u 20 ta qiz bola birdaniga eshitishi mumkin. O'zini savollarini berganda, o'sha 20 minut ichida 20 ta qiz bilan birdaniga ishlasangiz bo'ladi. Bittasiga o'rgatayotganingizni ikkinchisi o'rganib boradi. Qizlar, osongina usulni Vaqtdan bilib yetishi. oldik. Siz kundalik ishlaringizni qanday rejalashtirasiz? Kundalik ishlarimni ertalabdan, har doim по плану ketmaydi hamma ishimiz ham, chunki uch nafar farzandim bor, qaynona, qaynota katta uyda turganda har doim meni planim bo'yicha ish bo'lmaydi. Shunda ham har doim kechqurun o'zimga savol beraman: bugun qo'ygan maqsadimga erishish uchun nima qildim, qanday qadam tashladim? Agar ishlar bilan, masalan, katta yig'in bo'lib yoki qandaydir ishlar chiqib, mehmon kelib, ulgurmagan bo'lsam, kechqurun o'sha savolimga javob topolmasam, nimadir qilmagan bo'lsam, обязательно Telegramdan yoki onlayn nimadirlar qilib, maqsadimga erishish uchun uch qadam tashlayman. Qaysi usul sizga eng ko'p konsultantlar, yangi odamlar olib keladi? Albatta, master klass. Buni qilganlar сразу biladi. Qilmaganlarga maslahat beraman, master klass qilinglar, bu juda zo'r narsa. Eng kamida 30-40 ballik zakaz olasizlar. Master klass qanaqa? Mana, qaysidir klientingiz: "Yuzim juda yam qurib ketdi, menga yuzimga mosroq krem topib bering", desa, men unga aytaman сразу: "Sen qarindoshlaringni chaqir, kamida 5 kishi bo'linglar, и men sizlarga o'zimni eng qimmat seriyadagi kremlarimni olib borib, yuzlaringni tekinga уход qilishni, yuz parvarishi qanday bo'ladi, quruq yuzni qanday уход qilish kerak, yog'li yuzni qanday уход qilish kerak, o'shalarni o'rgataman, buni hammasi tekin bo'ladi", deyman. Va u chaqirganda boraman. Master o'sha master klass qilgan odamim уже o'zidagi effektni ko'rib, сразу kamida 20 balliga zakaz uradi. Yonidagilari uni yuzidagi effektni ko'rib, ular ham обязательно zakaz beradi yoki registratsiya bo'ladi. Sharifa, judayam ko'p qizlar rad javobini eshitadi. Ular kimgadir taklif qilganda yo'q deganni eshitsa, yomon bo'lib ketadi. Sizda bu holatlar bo'lganmi va bularni qanday yengib o'tgansiz? Albatta bo'ladi, hamma joyda ham yo'q desa, xuddiki o'zimni haqoratlangandek his qilar edim, juda yomon ta'sir qiladi. "Yo'q, men ishlamayman, Faberlikda ishlash men uchun emas", desa, to'g'ri, alam qiladi. Lekin o'sha mingta yo'q darsligidan keyin menga ham juda yam katta foyda bo'lgan. Yo'qni eshitishni, tabiiy qabul qilishni boshlaganman. Kimdir "Kel, Faberlikda ishlaymiz, mana shunaqa shunaqa imkoniyatlari bor", deb tushuntirganimda, "Yo'q, men Faberlik men uchun emas", desa, men uni menga emas, o'ziga yo'q deyapti, o'ziga berilayotgan imkoniyatlarga yo'q deyapti deb oddiy, tabiiy qabul qilaman. Hozir men uchun unaqa hech narsa reaksiya qilmaydi yo'q deyishlari. Siz oilangiz, ishingiz va birlikdagi ishingizni qanday muvozanatda ishlaysiz, ushlab turasiz? Balans qayerda? Agar ayol kishi xohlasa, hamma narsani imkonini topadi. Qayergadir borishi kerak bo'lsa ham, ishlarni erta qilib qo'yadi, o'shanga vaqt topadi. Birinchi o'rinda odamni o'zida xohish bo'lishi kerak. Qilayotgan ishingiz o'zingizga yoqsa, siz charchamaysiz, qaytamga rivojlanasiz. Hammasini balansda ushlash o'ziga bog'liq deb o'ylayman. Inson agar xohlasa, oshiqchalari bilan eplasa bo'ladi. Так, qo'shilaman gapingizga. Jamoangizni siz qanday tashkil etgansiz? Ular bilan qanday ishlaysiz? Oldin komanda bilan ishlashda juda yam qiynalardim, chunki men har kuni ko'chaga chiqolmayman, haftada bir marta tovar kelganda chiqishi mumkin edi. Jamoa bilan ishlashda men faqat nima deydi, живой ko'rib, yonimda turib gaplashishni ma'qul ko'rardim. Onlayn darsliklar, onlayn nima deydi, chatlar, hech narsani qabul qilmasdim, yoqmasdi menga. Lekin hozir biz sivilizatsiya davrida yashayapmiz, hamma narsa onlayn. Ko'nishga majbur bo'ldim. Keyin video chatda qizlar bilan ishlashni o'rgandim, gruppa ochdim o'zimga maxsus. Faberlikka a'zo bo'lgan qizlar основной sotuv gruppasini ochishga harakat qiladi. Men сетевой marketingni, mana shu Faberlikdagi oyliklarni ko'rganimdan keyin, men sotuvni umuman yig'ishtirib, faqat qizlar bilan ishlashga ochdim, bitta gruppa ochdim. Unda hamma liderlarim, qizlarim qanaqa savollari bo'lsa, javob beradi, savol beradi, javob beraman va onlayn video chat boshlayman. Shunda bitta qizga o'rgatayotganimda qolgan 20 ta qiz eshitib, ular ham o'rganadi. Vaqtdan yutasiz, birdaniga hamma qiz bilan gaplasha olasiz. Siz guruhingizda motivatsiyani qanday ushlab turasiz? Ular "Yo'q, xafa bo'ldim" yoki hammani holati bo'ladi, "Juda ishlagim kelmayapti, uyda o'tirgim kelyapti" degan holat bo'ladi. Har xil holatda motivatsiyani qanday ushlab turasiz? Pozitiv настроение bilan. Birinchi o'rinda hammada bo'ladi unaqa charchoq. Ularga kamroq e'tibor berishga harakat qilaman, chunki agar "Charchadim, ishlagim kelmayapti" deb uni ko'taraversangiz, ko'taraversangiz, u o'zini, nima deydi, o'ligini tashlaydi. Да, qo'pol qilib gapirganda xuddi shunaqa. Undan ko'ra yaxshi ishlayotgan, harakati bor qizlarga ozgina unga ketqizgan kuchingizni bunga ketqizsangiz, bu zo'r ko'tarilayotganini ko'rib turib ham bunda harakat bo'ladi. Motivatsiyada paydo bo'ladi. Sizni lider sifatida boshqalardan ajratib turadigan qaysi xarakteringiz bor deb o'ylaysiz? Nima uchun aynan sizga keladi, qaysi joyingiz yoqadi? Jonkuyarligim deb hisoblayman, chunki har bitta narsasini, tovarini arzon olib qo'yibsiz, qimmat olib qo'yibsiz deb to'g'irlab, o'zimga qanday, nimani ravo ko'rsam, ularga ham xuddi shu narsani ravo ko'rishim deb o'ylayman. Yana judayam pozitivlikda qizlar, liderlar doim pozitiv bo'ladi. Xayolingizga yomon narsa kelsa ham, qandaydir uyingizda, boshqa joyda yomon holat bo'lgan bo'lsa ham, bunga e'tibor bermasdan, hammasi yaxshilikka deb ketishi va pozitivligi uchun meni nazarimda Sharifaga judayam ko'p odam keladi, chunki odamga ularni shunaqa burqlantirib turadigan, ularga Energiya beradigan odam kerak, o'zidan tarqatadigan kuchi bo'lishi kerak deb o'ylayman. Va bu kuch hammada bor, lekin kimdir o'sha o'zidagi yomon kayfiyat bilan o'zini ruhini o'zlari sindirishadi. Nima deb o'ylaysiz bunga? Shu joyga bitta o'qishga bordik, qizlar bilan turibmiz. Muammo hammada bo'ladi, muammosiz, tashvishsiz odam yerni tagida. Men o'zimda ham qaynona, qaynota bilan katta uyda turganimdan keyin o'qishga bordim, yonimda qizlar turibdi, shunaqangi настроением yo'q, nol настроением. И qizlarim telefon qilyapti, men ularga motivatsiya beryapman: "Bunaqa qilsangiz, bunaqa bo'ladi, axir bunaqa bitta xato bittadir." Yonimdagi ikkita sherigim: "Qanday uddalayapsan bunaqa maska kiyishni?" deydida. Xuddi shunaqa menda, masalan, kayfiyatim bo'lmagan paytda hech qachon qizlarim bilan aloqaga chiqib, o'zimdagi yomon narsalarni unga bildirib, ularga bildirmayman. Bu aslida hozir maska degani maska emas. Odam odamga kuch beradi va siz o'zingizda ham настроение ngiz bo'lmasa, boshqaga kuch berganingizda o'sha kuch o'zingizda paydo bo'ladi. Nima deysiz shu gapga? To'ppa to'g'ri. Qandaydir odam, nima deydi, xursand bo'lib, ichidan energiyaga to'lib ketadida. Kimnidir ruhlantirganingizdan keyin, xohlaysizmi, xohlamaysizmi, o'zingiz ham energiyaga to'lib ketasiz. Qizlar, men ham judayam ishlagim kelmaganda bo'lib qoladi. Там bir hafta ishlagim kelmay qolishi mumkin, 2 hafta ishlagim kelmay qolishi mumkin. Shu vaqtda o'zimga ozgina dam berib turib, keyin kuchim bo'lmasa ham qizlarga telefon qilaman, Sharifaga, boshqa qizlarim, guruhimdagilarga telefon qilib turib, "Ishing qanaqa bo'lyapti?" deyman. Ular bo'layotgan ishini aytib berganda, men qilayotgan ishidan men o'zim ham ruhlanaman. Bu yerda faqat bir tomonlama bo'lmaydi, bu yerda ikki tomonlama. Ruschada bu narsa sinergiya deydi, bu energiya almashish. Biz almashamiz energiyani bir birimiz bilan. Mana shunda aynan guruhni ishi mana shunda bilinadi deb o'ylayman, что hamma bir birini qo'llab quvvatlaganda guruh yaxshi o'sadi. Да. Сетевой marketingni eng qulay tomoni, menga yoqqani, o'zim savdo sohasida oldin ishlaganim uchun, bozorda ikkita magazin yonma yon ochilsa, ikkalasi ham bir biridan o'tishga harakat qilib, ularda raqobat paydo bo'ladi. Faberlikda esa, сетевой da как u sizni nevaralaringiz, farzandlaringiz, ularni qilgan yutug'idan, o'zingiznikidan ko'ra ularni yutug'idan xursand bo'lasiz. Mana shu tarafi juda yam yoqadi menga. Faberlikda endi ish boshlayotganlarga qanaqa maslahat berasiz? Birinchi o'rinda o'zingizga ishoning, o'zingizni o'sha narsani qila olaman, mana shuncha odam, shuncha odam oylik olyapti ekan, shuncha odam ko'tarilyapti, komanda qilyapti, savdo qilyapti, men ham qila olaman deb birinchi o'rinda o'zingizga ishoning, ikkilanmang, siz to'g'ri yo'ldasiz. O'zingizda qanday mana shu bir yilga rejalaringiz bor? Bir yil ichida, xudo xohlasa, рубиновый direktor bo'lish maqsadim bor. Qizlar, men bunga xursand bo'lyapman, chunki Sharifa bu meni guruhimdagi lider. И har bitta, Sharifa aytgandek, guruhingizdagi o'sish bu o'zingizga bo'ladigan motivatsiya va siz maza qilasiz. Siz kimnidir taklif qilganingizda, u ishlab ketib turib natijalar chiqarganda, bu juda yam katta quvonch va ishimizni barakasi ham shunda bo'lsa kerak. Nima deb o'ylaysiz? To'g'ri. Qizlar, azizlarim, mana shu ilhomlantiruvchi suhbatimiz uchun Sharifaga rahmat deymiz. Rahmat sizlarga. Siz ham Faberlikda o'zingizni ishingizni, biznesingizni boshlamoqchi bo'lsangiz yoki sizga Sharifa juda yam yoqqan bo'lsa, siz Faberlikka a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lib turib, aynan Sharifa bilan ishlayman desangiz, Sharifani telefon raqamini sizga qoldiraman. U bilan bog'lanib turib, sizdan birga ishlamoqchiman deb turib aytsangiz, u sizni ro'yxatdan o'tkazib, sizga qadamma qadam ishlashni o'rgatadi. Sizda yangi qandaydir savollaringiz tug'ilgan bo'lsa, albatta kommentariylarda qoldiring. Sizda ham o'sha holatlar bo'lsa, albatta bular bilan ham boshqalar bilan bo'lishingizni so'rab qolaman va albatta страница mizni сохранить qilib qo'ying. Sizga bu kelajakda yanada ko'p qiziqarli videolar ko'rishingizga kerak bo'ladi. Hammaga rahmat e'tiborlaringiz uchun. Kompaniyada ishlashni endi boshlamoqchi bo'lgan qizlarga: hech qachon ikkilanmanglar. Men ham oddiy kelin, uchta farzandning onasi, qaynona, qaynotaning xizmatidagi kelinman. Sigir, buzoq, echki, uloq hammasidan bor. Va ham ishni, ham oilani balansini ushlab turish o'zimizni qo'limizda.